Yakında bo'lib o'tgan Neftchi Turon o'yinida o'ynagan o'g'lim Jamshidbek To'raqulov shu bolaning otasimi. Shu bola hamon mana turmada hibsda saqlanyapti. Shu bolani kechirishlarini iltimos qilaman. O'zi ham o'g'lim pushaymonda. Prezidentimizdan, xalqimizdan kechirim so'raymiz. Ming bor. Kechiringlar. Pushaymonda biz. Kechirishlarini iltimos qilamiz. Men jag bor där, så kissen i lön. Kambag'al oilaning bolasida ota-onasi qiynalgani qolyapti-da aka. Bizga ham yetdiyot begona. Prosta bitta kambag'al oilaning bolasi to'g'risi borib uyda sharoitlarni ko'rib turib, ota-onasini ko'rib turib, biz ham g'alati bo'lib ketyapmiz-da.